Arzonlashlar, xudo xohlasa sizlar uchun Qo'qon mashina bozorida Damaslarni oldik, savdolarini ham ko'rsatdik. Ekranga yaqinroq o'tirib olib, подписка ham qo'ysalaring, akalar, bundan buyog'iga ham videolar chiqarishda to'xtamasdan bosaveramiz. Arzonlashlar, xudo xohlasa sizlar uchun Qo'qon mashina bozorida Damaslarni olamiz, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Avval taom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zasiz, charchamas. Yaxshi, rahmat. Yaxshi? Bosib yuboramizmi? Bosaveramiz. Jigar bosib ekan xonasi. O, ana. Mendan ham kuchli bo'lib ketdi-yu. Aytaymi ma'lumotlarni? Ha, aytavering. 15% kraskachalari bor. Yengil ichib o'tmagan. Mana. Bitta yetilgan, mana mana ya'ni nima. Qolgan joylarida yo'q, choklari butun. To'rtta o'rnich balon, moz katta. Archa balonlarda. Archa balonlarda mozda nomi ham yo'q. Haligi xiyol chiqadi ko'p mashinada. Ashul Bor uning. Mana mana shularda bor xolos kraska, qolgan joylarida yo'q. Xullas, to'rtta archa balon, tonirovkalari bor ekan. Kraskasi 10%, 15% kraskasi bor akalar. Ichida klientlar ham o'tiribdi, 3700 qilishyapti. Orqasini ochaylik. Orqalari ham cho'tib. Ye, qisilganingizni qarang. To'xtang, to'xtang, mana. Olavering, olavering. Mana ana akalar. Полный шумка mashina. Mashina полный шумка ekan и germetiklari Joyida bar kolonka. ichlarida. Oho. Klientlar klientlari bilan. Evet. Olavering, ichlarini olavering. Ana. Evakor polik, o'zini poligi, Chexol, chexoli, bari tog'alarimiz, xudo Klientlar xohlasa. tog'alar, xudo xohlasa 37 ta qilishyapti. 37 ta. Ha. Berib yuboring, o'zimiz tog'alar ekan, ha tog'a? Qo'shilsa berilaveradi. Kilometr ana shu. Uzatganga bersa beraveramiz. Bir qo'l mashina. Ha, bering tog'alarimizga. Bir qo'l mashina qo'shilsa beriladi. Xudo Qancha xohlasa. so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? Pulini yengil aytyapman. Qancha? 4300 dan tushib beramiz deyapman. Ha, bering yaxshi yetishgan narxiga. Yo'q, Foydalanasiz qo'shilsa sizdan. beriladi. Ko'ravering mana. Задний мост motor ходовой 11 korobkasi. pul bo'lyapti. Jim, nomiga ham yo'q Jim. mostda. Yilini necha dedingiz? 15. Yilini 15 2015 15 ga 16. Aha. Kraskalari bir 15%. Telefon nomeri 99lik Hop. 867 84 32. Nomerlarni Telefon murojaat qilaversin. qilinglar. 2 mingmi, 1,5 ming puli borga 2 oy, 3 oyga o'zimiz zona besharif Ropxonlarga berilaveradi. Bo'ldi, ketdik, ani narigisiga o'tib ketaveramiz bo'lmasa. Bosinglar. Buni yili necha? Arzonlashlar 2011-yil, xudo xohlasa buni ham bir tanishtirib o'tamiz har doimgidek. Ha, buni ham kraskalari bor, to'g'rimi? Bor kraskalari, bir 15% cha kraska. 15% cha kraskasi bor, balonlari уже biror oy yursa bo'ladigan ekanda. Bo'laveradi, ha. Chexollari maytafon родной turibdi akalar. Esda bo'ladimi maytafonmi? Ha? Maytafon ishlaydimi? Ha, вообще конкретно. Ko'rsiz ish qilib o'zi maytafonni. Tonirovkalari bo'lgan ekan akalar. Mashina шумка bo'lgan ekan. Mana. Akalar. Mana bu nau menga bar qo'yilgan ekan, avval tamom qattiqlik qilib qo'yib shekilda barini. Anada yo'q ekan akalar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskalar bir 20% bor. 20% kraskasi bor. Jim mashina o'ta. Aha. Конкретно. Mashinani 2900 qilishyapti. Jicha picha qo'shilsa berib yuborilaveradi. 2900 qo'shyapti. O'shanaqa, uncha varianti bo'lsa berilaveradi. Chipcha variant. Ha, Besharim, Rabqon. O'zimizni zonalarga berilaveradi. Aha. Behijolat. Telefon Behijolat bo'laveradi. Bu motorni ko'rsatib qo'y shuni. 6 oy bo'ldi qilingan. 6 oy bo'libdi akalar. Choklari ham qarang, joyida turibdi. Zigzagichi buni? Zigzaglari ham hamma Zigzaglari joyida ekan akalar. Ana. 2015 mingdan farqi yo'q. Mana mana uni mana uni unaqa demasin, obunachilar noto'g'ri tushunmasin. Sovqotmaslikka mana uni o'rab qo'ydik. Odamning shapkasi bo'ladi. Ha? O'shanaqaga mana qist kunida Ha? kiydirib qo'ydik bu shapkasi. Ha, bo'ldi. Buni olib tashlaymiz desa, olib berasizmi ish qilib? Olib beramiz. Bo'ldi. Narigisini ham olib Bu qancha pulini aytib qo'ying buni. Puli ham yengil aytdim hozir. Qancha? 29 ga qo'shilsa beriladi. 29 ga qo'shilsa Uch yarim beriladi. so'rayapmiz, kami Yili bor. 11 yili 2011. 2011-yil. Bo'ldi. Ha, keyin. Motor. Buni qanchaga berasiz? Bu yil necha? Ha, ana shuni so'rang, birinchi. Oxirgi eshitdim. Yili? Bunda ham bir 20% kraskachalari bor. Xo'p. O'tkazlarida. Yili 2010 ga 2011 yil. 2010-2011 yil, xudo xolasa akalar, mos korobkasi jim ekan. Buni ham kraskasi bor bo'lsa kerak. 15-20% kraskachalar bor. Akalar mana. Buni shpaklovkasi yo'q, yengilgina yopilyapti. Shumka полный mashina. Chexol, bar, maytafon. 559 ming yurgan mashina. Toklari ham joyida. Ye. Ha, joyida-da. Final yotmang. Bag'dan. Akalar mana mashinani ko'rib turibsizlar. Boshqa konkret 2034-yilgacha gaz ballonlari, mana orqalari. Mana trashida umuman yo'q tushmagan. Taniq turibdi. Holatda mashina mana. Choklari ham joyida. Задний мост, motor, ходовой korobkasi, Chotki. sinnasi Sidinasi bor, uyda turibdi. uyda turibdi. Ha, qatirilgan yo'q. Kolonkalarigacha bor ekan Telefon akalar. kolonka bar hamma yo'g'i bor. Aha. Buni ham yo'lda qilib beramiz. Qancha? O'sha ana oqdan 100 so'm kam xolos. 3400 dan tushib beramiz buni ham. 3000 ga bering shuni naqd puli borga. Kelishib olaveramiz. Yaxshi, kim yaxshi gapirsa, o'shancha o'tib berilaveradi. Yo'qmi? Ha, muomalasiga Hoji aka, qarab nima? savdo qilaveramiz. Bilasizmi meni qalqoni? Bo'ldi. Sразу tushaveraman. General chiqadi hamma Men mashinangizga. hammasiga chiqadi. O'zimiz mahallaniki. Bo'ldi. Telefon Shunaqa nomer? 1.5 2 puli borlarga ketiraveradi. Telefon nomer? Telefon 88lik 625 21 21. Nomerlarga murojaat 99lik qilaverasizlar. 867 84 32. Nomerlarga Telefon murojaat qilishaversin. qilaverasizlar, xudo Bemalol. xolasa akalar. Bozorda mashina juda ham ko'p. Endi mana shularga ko'zim tushdi, mana shularni oldim. Bo'lmaydiganini oldim. Bo'ldi. Arzon olishlar 2007-yil. Ha, yana bir Damas'imiz. 2007 puli arzonni so'ragan akalarimiz uchun. Mana bu yerda bor ekan. Mana. Qara. Balonlari yaxshi holatda turibdi akalar. Kraskasi? Aytsam endi kraskasi bor mana bundayga. Bo'ldi, ha, o'zi ko'rib. Qolgan joyi hamma yo'q, родной. Qolgan joylari родной. Xudo Balonlari xolasa. 50%. 50% turibdi. Ekan. Hamma yo'q. E, chexol, bar. Maytavon soatlargacha ishlab turibdi. Родной olinmagan. Родной, ha. Chashkasini ko'rsatib qo'yaylik buni. Motor расход yo'q. Mana akalar chashkalari. Zigzagi Zo'r, zigzag yaxshi bo'ladi. uzilib ketmaganmi shu? Hech uzilmagan uka, mashina bir qo'l desa bo'lmaydi. Mana akalar. Bir ikki uch qo'l bo'lsam kerak. Akamiz o'zi dehqonsizlar, olib sotarasizlar. Yo'q, dehqon mashinasi bu. Dehqonni mashinasi. Gazlari bor ekan akalar. Mana, orqalar partbilan qara. Orqalarini ham mana qara. 2007 yil mashinaniki endi shunchalik bo'ladi tozaligi mana. O nari tomonlarini ham mana ko'rsatib Zakon, qo'ydik. Mana ko'rdingmi? Germetlar sinib ketmagan, xudo xolasa akalar. Motor, ходовой korobka, задний мост ish yo'q aka. Yo'q, задний мост tinch. Motor, motorchi? Motori qilingan. Motor qilingan akalar. Kamchilik yo'q mashina 2007-yil. Bir 5-10% kraskachalari bor. Endi tonirovkalar tortib o'zlariga bir bitta chiroyli qilib qarab olsalar ham bo'ldi. Qanchaga berasiz aka buni? 3000 dan ozini tushib beramiz buni. 2007-yilda. 2007 yil. 2,5 naqd pul bor chiqarsinmi aka? Ishtiriga? Ishtiragi bo'lsa gaplashaveramiz. Ishtiri bo'lsa aka gaplashaverasizlar. 2400 yo'q. 2400 ga berilgan yo'q. Qo'shnisi beriladi. Bo'lsa beriladi, general chiqadi. General chiqadi. Qayerda mashinasi edi? Yangi Qo'rg'on mashinasi. Qo'rg'onni mashinasi. Telefon nomer 94lik 94lik 393 393 0940. 0940 nomerlarga murojaat qilinglar akalar, kelishtirib berishadi xudo xohlasa. Cho'tki narxlarda qilishib, narx narxlarda berishadi akalar. Arzon ulashli 2015-yil mahallada bitta bo'lib yuraman degan akalarimiz uchun Damasni videosini bir tashlab qo'yamiz. Ana shu Damas olaman, rasxodi yo'q degan akalarimiz uchun, rasxodi yo'q Damas olaman degan akalarimiz uchun mana chexollari xudo xohlasa maytafoni 290 ming yurgan. Mashinani chashkalarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana chashkalari. 2015-yil mashinasi chashkasi mana. Zanglaydigan joylari akalar. Balonlari yaxshi holatda turibdi. O'rta chexollari, bu yoqlari. Kolonkalarigacha bor ekan. Endi balon diska bor ekan akalar. Ha, gazlari bor. Срок o'tib ketib qolmagan. 18. 2018-yil gaz ballonlarda 15. Motor мост korobkasi zo'r. Задний мост da Ovoz yo'q. Ovozi yo'q. Ko'rsatdim uni 290 ming yurgan ekan. Akalar. Zapaskasigacha qo'yib qo'yishgan mana. U qanday joylashgan ekan bu? Neta dugasi bo'ladi-yu? Kesib tashlangan temir. Kesib tashlangan, ha? Ha, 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 ha. Mana akalar. E, bu yoqlari. Qancha so'rayapti bozorda? 4300 kami bor. Bozor qancha so'radi? Bozor 3700 qilishdi. Bermadingiz. Necha qo'shilsa beradi. 3700 qilishdi, berishmabdi, xudo xohlasa, ustiga yuradi. 4000, 4300 kami bor. 4000 naqd pul bor chiqarsinmi ishtiriga? 4100 naqd puli bor chiqar. 100 dollarga nima bor aka, sizdan foydalanishadi. Endi 15 yili Aha, yem bo'ladi. generalniy bo'ladi. Benzinga ham yuradi. Ha, besh Bo'laveradi. Telefon nomeri bo'lmasam kelishsa bo'laveradi, a? Ha, kelishaveradi. 90 308 308 41 81. 41 81 nomerlarga murojaat qilinglar akalar, kelishtirib berishadi. Aziz obunachilar, 2005-yil, xudo xohlasa, sizlarga bir Damas sotib qo'ydim. Like bosib qo'ysalaring, mana shunaqa Damaslardan ham chiqaramiz. Damas bir. Ashkalari, chexollari yangi va maytaxoni bor akalar. Ko'liklar yangi qo'shgan ekan. Chashkasi 2005-yilda mashinasining chashkasi mana. Задний мост motor korobkasida ish yo'q, ha, tog'a? Balonlari ham yangi holatda turibdi ekan. Xohlasa gaz baloni bor, a? Benzinga yurami? Bor, yuradi. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuraveradi akalar. Xudo xohlasa, sizlarga mana shunaqa umuman full variantdagi mashinalarni ham ko'rsatib boramiz. Umuman kamchilik yo'q. Olasizlar, faqat minasizlar. To'g'rimi, tog'a? Qancha so'rayapti bozor? 2600 so'rayapti. 2600 bozor qancha qildi? Bozor 2100 qildi. Bermadingiz. O'tgan bozor 2100 qildi. 2100 qilinaveradi. Aha. 2000 qanchaga beraman dedingiz? 2600 tushib beraman. 2600 dan tushib beriladi akalar. Kelishadigan joyi bor. General chiqadimi? Chiqadi, chiqadi. General chiqadi akalar. 2005-yil telefon nomerlar shu, ha? 91 665 48 06 nomerlariga murojaat qilinglar. Kelishtirib berishadi akalar. Bosaverasizlar. Topaya mashinangizni omban oldi. Qancha yildan sotyapsiz mashina bozorida, Qo'qon mashina bozorida mashinangizni? Mashina kraskasi javob. Assalomu alaykum. Shokir aka, yaxshimisiz? Gina davis berasiz. Yaxshi, o'zizga ishonadigan odammiz. Ha, 24 ming yurganda Qo'qon avtomashina bozorida o'zaro kelishgan narxda 5400 yo'lga olyapman, 300 ming so'm qaytib beryapsiz. Nimaga 300 ming qaytib beryapsiz? Mashinangizdan nima topay? Alloh barakasini bersin. Qani? Barakasini bersin. Mana hurmatli obunachilar, 2018 Bosaverasizlar.